Shnobod gilamlar bazasida super mega aksiya, ya'ni do'konchilardan, оптом chilardan, kerak bo'lsa zavod narxidan arzon beraveramiz. Marhamat. Xo'p, Jasmin nomli gilamimizni 1 kvadrat metri eng minimum tushganda 55 ming so'mida, hozirgi kunda именно bizada 25 ming so'm 1 kvadrat metri. Bu degani 3 ga 5 gilamingiz даже 500 ming so'm ham bo'lmaydi. Undan keyin gilamimizni шелковый, ya'ni RDB nomli gilamlarimizni 1 kvadrat metr 320 ming sotilgan, hozirgi kunda 160 ming so'm, bor yo'g'i 10 yil sifatiga kafolat, charch izini ketmaydigan eng zo'r gilam hisoblanadi. Bulardan hamma razmerdagi yangi gilamlar bo'ladi. Mana undan keyin yana bitta aksiyali Mashqat nomli gilamlarimiz, sifatiga gap yo'q lekin. Akril materialli 160 ming sotilgan. Hozirgi kunda 80 ming so'm 1 kvadrat metri. Keyingi razmerimiz Isfaxon nomli gilamlarimiz juda ham qalin. Xo'p, 1 kvadrat metri, xo'p, 220 ming so'm edi. Hozirgi kunda 110 ming so'm. Qalinligi juda ham zo'r. Bularning hammasi кожа li, qalin sifatli gilamlar. Bular eski deb o'tirmaydi, hammasi упаковка ochilgan. Упаковка dan buzildi. Buni video davomida qo'yib boramiz. Bu aksiyamiz 20 dekabrdan 30 dekabrga qadar davom etadi. Chinobod gilamlari sahifasi orqali kelganlar hammaligi bemalol olishligi mumkin. Yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Aksiyamizdan foydalanib qolinglar. Hammanglarni kutib qolamiz.